Sizlar bilan yana Gameroz. Bugun biz YouTube kanalini tasdiqlashni o'rganamiz. Hamma aytganidek obuna bo'lib, likelarni bosib, podpiskani bosib qo'yinglar. Shu oyning o'zida 100 ta bo'lishimiz kerak. Endi biz hamma odam aytyapti, YouTube'da ko'ryapmiz. Mana YT Studio, YT Studio, YouTube Studio idan tasdiqlanmaydi, kelmaydi umuman. YouTube Studioda maniki eng oson tasdiqlash YouTube kanalini mana qo'shuvchani bosib olamiz. Qo'shuvchani bosib olamiz. Bosganimizdan keyin bitta videoni tanlaymiz. Mana shu videoni tanlagandan keyin bu video chiqmay ekan. Bu video chiqmaydi. Demak, bundan video qilishimiz uchun kattaroq video tanlaymiz. Kattaroq video tanlaymiz. Rasm solma maniki. Mana shuni kattaroq video tanlaganimizdan keyin mana bunday narsa chiqadi. Hayli. Mana bunday qalamcha chiqadi. Mana shu qalamchani ustiga bitta bosamiz. Va YouTube'dagi serob deydi maniki. Maxsus eski telefon raqamingizni tasdiqlang deydi. Va mana bu yerda tasdiqlash bor. Mana shu tasdiqlashga bosamiz. Va bu yerda SMS yuborilsin. Yo'q, SMS bo'lmaydi. Jasurbek Ofikant aytgandek, Jasurbek Ofikant aytgan, lekin u bo'lmaydi. Jasurbek aytgan. Yana kimlardir aytgan, lekin mana bu SMSga bosmanglar. YouTube Studioda ham, Tvortishki Studioda ham. Ha, buni bosmanglar, telefonni bosinglar. Telefon. Hozir meniki 95 bosamiz. Raqam noto'g'ri deyapti. SMSdan telefonga qo'yamiz endi. Men hozir ana o'qib bo'ldimda, o'zimning shaxsiy kanalimda hozir sizlarga qilib ko'rsatmoqchi edim. Ha, mayli, meniki. Ana ustada o'qibman. 71 Vay, ketdi. Mana shunday xato terib tashlaversanglar, endi umuman bo'lmaydi bu. Bu ketdi, bu hisob endi umuman kirmaydi. Mana ko'ryapsizlarmi, umuman bo'lmaydi. Endi men boshqa hisobdan kiraman hozir. Mana sizlar uchun boshqa hisobdan kirdim hozir, yangi hisob ochib. Mana Amerika Qo'shma Shtatlari. Shuni tanlash esingizdan chiqmasin, iltimos. Mana bu Amerika Qo'shma Shtatlarining ustiga bosib oxiriga tushamiz. Oxiridan picha o'tib mana O'zbekiston telefon maniki. Maniki 6 xonali tasdiqlash kodini yuboring deydi. Hozir menga kerak emas tasdiqlash kodi. Agar shunda bir martalik bo'ladi bu. Hozir bir marta tasdiqlanmasanglar bo'ldi. Buni tasdiqlab bo'lmaydi. Men shunday harakat qilib ko'rdim, umuman bo'lmay ekan. Men tasdiqlash kodini keyindan keyin tez o'sha inglizcha ana aytadi. Koreyadan telefon qiladi sizlarga. Tez o'shani kiritish kerak. Kiritmasanglar bo'lmaydi. Hozir meniki men tasdiqlaganimni ko'rsataman. Mana ko'ryapsizlar, marhamat qilib keyinroq urining. Mana bir martalik bu. 68 meniki. Ko'ryapsizlarmi? Shuning uchun buni bir marta yuborish kerak, o'sha yuborganda jo'natish kerak. Bir martalik bu. Endi hech qaysi nomerni olmaydi. Bo'pti, xayr, sizlar bilan Gameroz bo'ldi. Obuna bo'lib, podpiskani bosib qo'yinglar.